Toshkentning Bektemir tumani Chashma mahallasida yashovchi Haydarovlarning bundan avval 5 yoshlik o'g'li va 3 yoshlik qizi bor edi. O'tgan oy oilada bir varakayga 4 o'g'il tug'ilish ortidan ular endi birato'la 6 farzandning ota-onasiga aylanishdi. Ular uchun bu kutilmagan hol bo'lgan. Egizaklarning onasi Gulchan Haydarova Ozodlik bilan suhbatda qornida 4 bola borligini tug'ish kunida bilib qolganini aytadi. Tug'ishga borganimga Sante uzidigile etki turt dedi. Atresa kılamız dedi. Ben ettim ki uzu dedim şu tur ayla giden uçuşta de bilgen ben dedim. Şu tuğuşta kegin içeri dedim. Kara kasıya turt dedi. Ben dedi turt da boşu konu var dedi. Kurdu. Sanki turt deyken dedi. Korni cüden kot dedi. Siz dedi atresa kılıp tuğdur olamız dedi. Siz uzu tuğam ettik. Atresa kop kırıştı. Adres olib kirishgandan keyin bula ko'rasiz, eshitasiz, lekin sezmaysiz. Birinchi, mana buningiz ikki birinchisi dedi. Mana buningiz ikkinchisi dedi. 1,5 kilo ikkinchi tug'ilgan. Mana bu uchinchisi dedi. Mana bu to'rtinchisi dedi. Oxirgi o'g'lingiz dedi. To'rtta ham o'g'il ekan. Tabriklaymiz dedi. Shunaqa dedi. Kim aytibdi qanaqa sizga dedim to'rtta o'g'illi bo'ldimmi dedim rostdanmi mana o'zida ichidan chiqqan bola dedi. Hozir Haydarovlar oilasi chaqaloqlar parvarishi bilan band, shisha butilka, bakalashka yig'ib ularni sotish bilan shug'ullanib kelgan ota Abdullajon Haydarov ham ishini yig'ishtirib chaqaloqlari parvarishi bilan ovora. Gulchan Haydarovaning onasi Rahima opa ham chaqaloqlarga qarashga yordamga kelgan. Ota-ona tug'ilgan egizaklarning 2 nafariga O'zbekiston prezidenti sharafiga Islom Karim deb ism qo'yishdi. Egizaklarga ismlarni ularning buvisi Rahima opa qo'ygan. Gulchan Haydarova egizaklarni adashtirmaslik uchun qo'llariga yorliq ham osib qo'yganini aytadi. Eng kattam Hasan. Uni qo'liga hozir mana birinchi deb belgi berishadi-yu, qo'liga taqishadi-yu, chaqaloqlar tug'ilishi, qaysi oyga kelganini, nechinchi yilda tug'ilganlarini. O'sha iblemasi bor, o'sha bilan turibdi. Eng kichigim Karimam ezilgan, ozgina ezilgan dedi, boshini dedi ezib qo'yishgan uchovi deb anaqa qilgan, gapirishgan. Shu bosh eng kengim boshi sal anaqa bo'lgan, tug'ilgan, ezilib. Hozir xudoga shukr yaxshi. Ikkitasi oq, ikkitasi qora. O'shandan ajratib olibman. Hasan Husan bir-birosiz yotmaydi, Islom Karim bir-birosiz yotmaydi. Ikkalasi ana o'shandan ajratib olibman. Ham yana ajratib adashib qo'ymaydi, qo'liga nimasini tikib qo'yganman, iblemasini. Hozir Gulshan va Abdullajon Haydarovlar yangi tug'ilgan egizaklar uchun har bir narsani to'rttadan olishlariga to'g'ri kelyapti. Kelajakda esa Gulshan va Abdullajon Haydarovlar oldida egizaklarini bir vaqtni o'zida bog'chaga berish, sunnat bo'yi qilish, maktabga berish, uylantirish, o'qitish xarajatlari turibdi. Sutdan qiynalyapman. Har bitta suti 20 mingdan. 3 kunga shu yetyapti. 3 kunga. Bitta pochka. Joyaqa yetkizsin deb bersin ha. 3 kunga bitta pochkadan ketyapti. Uni ikkitadan olaman desangiz, ikkitaga kuchim yetmayapti. Ikkitasi 40 ming bo'ldi. O'zi topishimiz yaxshi bo'lmasa. Gulshan opa, mana hozir oddiy bir sut masalasi 20 ming so'mlik pochka sut masalasida problema bo'lyapti. Endi kelajakda masalan bog'cha bo'ladi, maktab, uylantirish. Qanday tasavvur qilyapsiz buni? Endi uylantirish, bog'cha, maktab, tasavvur qilyapman. Nima deydi, nima qilish kerak? Bilmayman. O'qitamiz amallab, bari harakat qilamiz. O'zim o'qiganman, bolalarimni ham o'quvchi qilaman. Qo'limdan kelgancha, jonimda tanam boricha mana shu bolalarimni o'qitib, o'zim kiymasam ham, ichmasam ham shularimni boqib katta qilib o'qitib, joy-joyiga qilaman, Xudo xolasa. Ayni paytda Gulshan va Abdullajon Haydarovlar chaqaloqlarini boqish uchun hokimiyatdan yetarli yordam ololmayotganliklarini aytishadi. Gulshan Haydarova chaqaloqlari tug'ilishi ortidan sterilizatsiya qilingani va boshqa farzand tug'ish niyati ham yo'qligini gapiradi. Yana tug'aman deb o'ylamang, tug'olmaysiz. Bayratda yashayapmiz. Olib tashlaymiz motkalaringizni, shunaqa deyishdi. Bayram hammasi turbalarimgacha baylab qo'yishdi. Tug'ish xohlaysizmi yana? Deb aytganiga men aytdimki, yo'q dedim, shuni o'zi yetib ortadi dedim. Toshkent shahar Bektemir tumani Chashma mahallasi faollari esa bir varakayga 4 ta egizak tug'ilgan Haydarovlar oilasiga yetarli yordamlar berilayotganini aytishadi.